viloyatimizning Farg'ona tumani hududidan o'tgan Baybahor, Uchuy, Oltariq vodalar avtomobil yo'lining 68-kilometrida sodir etilgan yo'l transport hodisasi ham belgilangan tezlik me'yoriga amal qilmaslik natijasida ro'y berdi. Lacetti rusumli avtomobil egasi boshqaruvni yo'qotib, yo'l chetidagi daraxtga urilib, baxtsiz hodisa yuz berishiga sabab bo'lgan. Natijada avtomobil salonida bo'lgan 22 va 16 yoshli fuqarolar og'ir tan jarohati olib, kasalxonada vafot etishgan. Xulosa qilib, mobil rakurs mualliflari avtomobil haydovchilaridan belgilangan tezlik me'yor talablari hamda yo'l harakati qoidalariga amal qilishlikni so'rab qoladi. Assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz uz YouTube kanalimiz a'zolari. Agar kimda-kim shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, shu joygacha ko'rgan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'ying. Agar kanalimizda mehmon bo'ladigan bo'lsangiz, albatta podpisatsiya yoki bo'lmasa obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishingiz so'raymiz. Mana shu siz ko'rib turgan joy Xonqiz qishlog'i markazidagi Madikor bozori yonidagi 4 ko'cha hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, ayrimlar yo'l berib, ayrimlar yo'l bermasdan o'tayotgan peshxot, ya'ni piyodalar o'tish yo'lagiga svetofor o'rnatishni maqsad qilganmiz. Ekraningizda ko'rib turgan, ekraningiz chap tomonda ko'rinib turgan karta raqamiga bir xayriya aksiyasi o'tkazilyapti. Shu karta raqamiga albatta bir ehsoningiz bo'lsa, xayringiz bo'lsa, shunga o'tkazib qo'yishingiz mumkin. Xudo xohlasa, Xudo nasib qo'ysa, shu joyga svetofor o'rnatamiz degan niyatimiz bor. Ya'ni ertaga anorog'i bugun, mana kechasi bo'ldi, bugunga o'tdi. 24-noyabr kuni shu joyga qayerga o'rnatiladi, stoykalarni qo'yib ketishadi. Lekin asosini o'rnatish uchun bu asosiy qismini svetoforda o'rnatish uchun bizga 30 million so'm pul kerak bo'lyapti. Bu pulni 29 millionini sizlardan so'rab qolamiz. Xudo xohlasa qolgan 1 millionini 10 ming, 30 ming, 20 ming, 100 ming, 50 ming qilib plastik karta yoki naqd pul orqali menga olib kelishdi. Men Farg'ona tumani Xonqiz qishlog'i Qomus ko'chasi 72-uyda yashayman. Agar naqd pulingiz bo'ladigan bo'lsa, xuddi siz ko'rib turgan joy, ya'ni 52 maktabga olib boradigan Oltariq Farg'on, Oltariq Chimyon asosiy yo'lini 52 maktabga burilish joyida burchakdagi ana shu Ilhom akamning qassobxonasiga berib ketishingizni so'rayman. Men o'zim o'qituvchiman. Maktabda darsda bo'lgan vaqtimda shu yerga olib kelishingiz mumkin. Hurmatli hamyurtlar, birlashaylik, mana shu joyga svetofor o'rnatilsa, juda ham ko'plab oilalar xotirjamligini saqlab qolgan bo'lamiz. Sababi mana uydan farzandimizni ko'chaga olib chiqib qo'yganimizdan keyin u maktabga eson-omon yetib bordimi, yo'qmi, eson-omon qaytib keldimi, yo'qmi, xavotirlanishimiz ozgina bo'lsa ham kamayadi. Sababi mana shu maktabda 1400 ga yaqin o'quvchi o'qisa, bog'chada yana bir 200-300 nafar tarbiyalanuvchi bo'lsa, ota-onalar, o'qituvchilar, shu joyda yashovchilar texnikasi bormi, yo'qmi, piyodami, u mashinadami, haydovchimi yoki yo'lovchimi farqi yo'q, hamma shu joydan o'tishga majbur bo'ladi. Hozirgi sizlar bundan oldin ko'rib turgan video rolikdagi avariya ham xuddi Xonqiz Oltariq yo'lida bo'lgan. Aynan shu joyda bo'lmagan bo'lsa ham, agar shu joyda svetofor o'rnatilgan bo'lganda, hushyorlikni balki saqlab qolgan bo'larmidi degan bir iddaomiz bor. Balki avariya bo'lgan avtohalokatda vafot etganlarda ruhiga hurmat bajo keltirib ozgina sukut saqlaymiz. Va avtohalokat natijasida halok bo'lganlarni xonadonlariga, marhumlarni xonadonlariga sabr toqat tilaymiz. Allohim o'sha o'tganlarni rahmatiga olgan bo'lsin deymiz. Va shu joyga kuyib yonyapmizki, shu joyga albatta svetofor o'rnatishimiz kerak. Siz shu videoni ko'rib turib, like bosib yoki obuna bo'lmaydigan bo'lsangiz, bu videoda YouTube rekomendatsiyaga bermaydi, ko'pchilik ko'rmaydi. Agar siz videoga hech bo'lmasa like bossangiz, o'sha xayriya aksiyasida ishtirok etib qo'ygan bo'lasiz va bir savobga ega bo'lishingiz ham mumkin bo'ladi. Va albatta shu joyga svetofor o'rnatilishi tarafdorimiz. Mana
Piki mahali yaqinlashib kelyapti. Soat 7 dan o'tyapti. Chunki bu kameraning soati svet ko'p o'chgani uchun 4 soat yo 3 soat orqaga qaytib ketgan. 3 soat bo'lsa kerak, hozir 4 bo'lsa 7 bo'ladi shunda. 7:44 soat ertalab 7:44 15-noyabr kungi syomkani sizlarga qo'yib beryapmiz. Shu joyda mana juda ham ko'plab avtomobillar, juda ham ko'plab, demak, aholi o'tadi. Mana mana shu qizchani qarang, xaltamir mana turibdi, o't olmayapti. Ko'pchilik unga yo'l bermayapti. Qachonki shu qassobimiz qassobxonadagi qassob go'sht sotuvchi go'sht do'konidagi qassobimiz yo'l berib bunday yo'l ko'rsatib olib o'tib qo'ymasa yoki bir kattaroq inson olib o'tib qo'ymasa o'sha yerda turaveradi shu qizcha. Balki o'tib olarman degan muddaoda bir yugurib borsam shunga o'xshab mana shunga o'xshab yugurib borsa kimdir tezlikda kelib urib ketish holati ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun bir ertani o'ylab, ertadan keyin yana Xonqiz qishlog'ida aholi bundan ham ko'payishi mumkin va ko'payganda transport vositasi ham ko'payishi mumkin. Bunda bu joyga svetofor qo'yish ehtiyoji yanada ham ortadi. Biz hozir imkoniyatimiz borida oila, bola chaqangizdan, ro'zg'oringizdan orttirganingiz bo'lsa, 10 ming so'mmi, 5 ming so'mmi, 20 mingmi, 100 mingmi, 1 millionmi, qancha ehsoningiz bo'lsa, shu xayriyangiz bo'lsa, shu xayriya aksiyasida savob uchun ishtirok etib qolishingizni so'raymiz. Va ko'plab tadbirkorlarda va shu yaqin o'rtada yashaydigan va ishlaydiganlarda shu aksiyada faol ishtirok etib qolishini so'raymiz. Va yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Biz to'xtab qolmaymiz, oxirigacha boramiz. Xudo xolasa bizni kuzatishda davom eting. Xonqiz uz YouTube kanaldan yiroqlashmang. Hurmatli xalqimiz, fuqarolarimiz, hamyurtlar, ham qishloqlar, o'zingiz o'ylab ko'ring. Mana shu bolajonlar mana o'tib ketyapti. Shularda xavfsizligini o'ylamasak, shularda xavfsizligi uchun 3-4 so'm sarflamasak, nimaga sarflayapmiz hozir? Keling, o'sha to'y marakasi bir nima deydi, mato har xil latta luttalarga ayollarimizni xarajati o'zidan o'zi o'ylab topilayotgan yangidan yangi to'ylardagi marakalardagi irim sirimlardan voz kechib turib o'shalarga niyat qilgan pulingizni shunga xayriya qiling. Xudo xayrini berib o'sha yaxshi niyatda qilgan niyatingiz amalga oshadi xudo xohlasa. Sababi mana shu joyga svetofor o'rnatilsa ko'pchilikda hayotini xavfdan qutqarib qolgan bo'lasiz, ko'pchilikda xavotirdan saqlab qolgansiz. Mana ko'rib turibsiz, transport vositalari juda ham ko'plab transport vositalari ketyapti. Biz yana ham chorshanba kuni syomka qilmayapmiz. Chorshanba kungi syomkada nihoyatda ham ko'payib ketadi. Chunki kom bozori, chimyon bozoriga yo'lovchi mashinalar juda ham ko'plab qatnaydigan vaqt bo'ladi. Mana bolajonlarimiz mana to'planib o'zi 13 takam 8 bo'lyapti. Bu kameraning soati noto'g'ri, yana bir bor qaytarib o'tib ketaman, 13 takam 8 bo'lyapti, ya'ni 7 dan 47 minut o'tyapti. Mana shu joyda qaysidir xudo xayringni berki yuqori sinf o'qituvchisi yoki yuqori sinf o'quvchisi yoki o'qituvchi yo'l berib o'tkazib yubordi, balki Ikrom akamdir qassob. Lekin har doim ham bir kishi bu joyda band bo'lib turmayapti, har xil vaziyat bo'lyapti. Bular yo'q paytda o'tadigan piyodalar bo'ladi, ularda xavfsizligini o'ylashimiz kerak. Shu joyga albatta svetofor o'rnatishimiz kerak. Xorijdagi yurtdoshlardan ayniqsa bizni qo'llab-quvvatlashga chaqirib qolamiz. Xorijdagi yurtdoshlar o'zingizdan, oilangizdan orttirganingiz bo'lsa, albatta shu karta raqamiga tashlang yoki bo'lmasa shu qishloqda yashab turib, sizda karta bo'lmasa, plastik karta klikka ulanmagan bo'lsa, ehsoningiz bo'lsa kelib olib kelib bering shu joyga. Ya'ni shu joyda ishonarli bir nima deydi, omonatga xiyonat qilmaydigan qassobimiz Ilhom akam go'sht sotadi. Shu joyga kelib go'sht olgani kelmasdan pul berib ketsangiz, nimaga go'sht olmadingiz degan savol bermaydi bu yigitlar. Sababi shu joyda svetofor o'rnatilsa bularni xotirjamligi, tinchligi yaxshi bo'ladi. Bu qassoblar ham bir bolalarni o'tkazishga yoki bu yoqqa qaytarib olib o'tib qo'yishga qaragan paytda bir nima kelib qolyapti, xaridor kelib qolyapti, boshqa bo'lyapti, chalg'iyapti yoki bo'lmasa bir go'sht qirqaman deb qo'lini qirqib yuborishi mumkin. Shu holatlarda ham o'ylaylik. Hurmatli hamyurtlar, har xil
narsalarga, oddiy narsalarga, adinex betga bir 200 ming, 1 million, 10 million, 100 million, 50 million tikib qo'yib, yetkazib qo'yayotganlar eshityapmiz. O'sha pulni tikmasdan mana bu bechoralar o'talmayotgan peshxotga yoki bo'lmasa mana perekruskiyaga, to'r ko'chaga mana Sherzod akam 51 maktabdan o'tib ketyapti, mana yo'l beryapti. Bu tushunadi-da, chunki biladi o'zi shu sohada, ta'lim sohasida ishlaydilar. Rahmat, sog' bo'lsinlar Dadaboyev. Xo'p, shularni xavfsizligiga sarflaylik birodarlar. Qachongacha mana tok o'zingiz o'ylab ko'ring, bir yaqin insoningizni bir joyi mayib bo'lib qolsa yoki bir o'zingizni qaysidir bir sog'ligingizda bir nuqsoningiz bo'lsa, bor budingizni berib o'sha darddan xalos bo'lgingiz keladi. Bor budingizni berib, shukurki hali hech narsa bo'lgani yo'q. Shu hech narsa bo'lmaganida shuni oldini olib qolaylik. Mana 10 takam 10 bo'pti. Manimcha yo'lda yuzda turgan 213 Nexia. Rahim akam Mamadaliyev, oldin birgalikda Madvaliyev, Rahimberdi akam o'tib ketishdi. Salom yo'llaymiz. Ular bizni eshitib turgan bo'lsa, Qovun Sopi mahallasidagilarga salom yo'llaymiz alohida. Ular ham aksiyada faol ishtirok etib qolishini so'raymiz, chunki Qovun Sopi uzum zor, terrak zor, Xorazm, Qomuz, O'zbekiston, Nurafshon, Nurobod, yana ko'plab men bilgan va bilmagan bunyodkor, shunga o'xshash boy mahalla deydimi, shu ko'chalardagilar ko'pchiligi shu joydan o'tishga majbur bo'ladi qachondir. Agar siz boshqa joyda yashasangiz ham ehson qilib qo'yavering, chunki qachondir shu yo'ldan o'tasiz yoki bo'lmasa shu joydan kimdir hayotini saqlab qolsa, shu svetofor o'shanda sizga savob tegib turadi. Umrimiz davomida mana o'zingiz o'ylab ko'ring, 1 yil o'tib ketdi. Xudo xohlasa meva cheva sezoniga yetib qolsak, mavsumiga, meva mavsumiga yetsak, bu joylar yana ham gavjumlashib ketadi. Ilohim gavjumlashsin, texnikalar ham, mashinalar ham ko'paysin, xalqimiz bundan ham boy bo'lsin. Hozir imkoniyatimiz bor demoqchimanki, mana Alloh nazar qilgan Xonqiz qishlog'ida yashaymizda, shu joyda hamma meva cheva bo'laveradi. Bir cho'p suqib qo'ysangiz ko'karib ketadigan darajadagi suvimiz bor. Xudo xohlasa mana shu ko'chalarga gaz kelyapti, gazlashyapti. O'zingizga, oilangizdan, o'zingizdan ortirgan pulingiz bo'lsa, albatta xayriya aksiyasida ishtirok eting deb qolamiz. Mana metan gaz zapravkasi ishga tushdi Xonqiz qishlog'ida. Bundan buyog'iga rivojlanish bo'lsa bo'ladiki, pastga qaytish, aholi sonini kamayishi bo'lmaydi. Hurmatli birodarlar, shuni o'ylab, kelajakda o'ylab, faqatgina peshxotni emas, bir yo'la katta asosiy yo'lni ham, kichkina yo'lni ham bir ligrovka qiladigan, ya'ni muvofiqlashtirib turadigan svetofor o'rnatishni maqsad qildik va bu svetoforni narxi 40 million ekan, o'tib beradigan bo'lishdi 3-4 million yoki 5 milliongacha o'tib beramiz deyishdi. Nasib bo'lsa 35 millionga bitadi. 30 million so'mini sizlardan so'rayapmiz. Tushungan birodarlarimiz, hamyurtlarimiz, ham qishloqlarimiz o'zlari olib kelib pulni berishyapti. 10 ming so'm, 50 ming so'm, 100 ming so'mlab pul berishyapti, klik orqali tashlab berishyapti, Agrobank kartaga tashlab berishdi, ipoteka bank kartaga tashlab berishdi. Bu kartadagi tushgan pullarni man YouTube kanalimiz subshedstvasiga qo'yib qo'yyapman. Agar naqd pul bergan bo'lsa, olayotganimiz syomka qilib qo'yyapman. Hurmatli aziz birodarlar, shu joyga mana hozir 8 daqiqa qoldi dars boshlanishiga. Ehtimol daqiqasi ham xatodir, noto'g'ri syomka qilayotgandir balki, lekin har qalay 8 bo'lishga oz qoldi mana. Ko'ryapsizlar, tingani yo'q. Transport ham tingani yo'q. Demak, aholi ham tingani yo'q. Piyodalarda o'tishi tingani yo'q. Shuning uchun shu joyga svetofor qo'yilishi kerak deb hisoblaymiz. Agar siz ham shunaqa deb hisoblaydigan bo'lsangiz, albatta videoga like bosing, podelitsiya qiling kerak bo'lsa birodarlarga, ham yurtlarga, ham qishloqlarga. Undan tashqari, xayriya aksiyamizda ishtirok etib, mana avtobuslar ham hattoki piyodalarga yo'l bo'shatmayapti. Shu o'qituvchi shu bolachani, o'quvchini olib o'tib ketdi mana. Agar o'qituvchi yo'q bo'lganda bu bolacha yana ancha vaqt turgan bo'lardi, ikkilanib o'tamanmi yo'qmi, o'tolamanmi yo'qmi.
Bizga nima xayriya qilganlarni ehsonlarini Alloh dargohida qabul qilsin. Biz bilan birga bo'lamiz. Sizlar mana shu joyiga svetofor o'rnatamiz birgalikda deydiganlar juda ham ko'p. Lekin ularni ham tezroq faollikka chaqirib qolamiz. Tezroq o'sha bor ko'nglingizdan chiqargan mablag'ingizni shu joyiga svetofor o'rnatish maqsadida qilayotgan xayriya aksiyamizga tezroq olib kelib berishingizni so'raymiz. Qanchalik erta pul yig'ilsa, erta vaqtliroq shu joyiga svetofor o'rnatiladi. Bu svetofor demak, o'sha 6 ta ustunga o'rnatiladi. 2 ta pechxotni znak pechxotni svetofor bo'lsa 2 tali va 4 ta joyiga 3 talidan, ya'ni qizil, sariq va yashil svetofor o'rnatiladi. Svetoforlar tarix haqida gapiradigan bo'lsak, dastlabki svetoforlar odam zinali bo'lgan, zinadan chiqib o'sha chiroqni odam o'zi o'zgartirib yashil, qizil qilib turgan. Lekin hozirgi zamon rivojlanib ketgan, hozir shuni o'rnatib qo'yadi, vaqtiga qo'yib qo'yamiz relay qilib, yoki bo'lmasa doimiy yoniq turadi. Agar biz 37 million 38 million atrofida bitar ekan, agarda biz akkumulyatorli qilib bir yo'la svet o'tsa ham svetofor o'chmaydigan qiladigan bo'lsak, xudo xohlasa kelajakda mana shu to'g'ridagi ko'chadan ham yoki bo'lmasa ekraningizni pastki tomoniga kirib ketadigan Nurobod ko'chasida ham, to'g'riga kirib ketgan Xonqiz do'stligi yoki bo'lmasa Tinchlik ko'chasida, Xonqiz Tinchligi ko'chasida ham aholi soni hech qachon kamaymaydi. Buni hamma biladi, statistik ma'lumotlar tasdiqlab turibdi. Kamaysa kamayadi, ozaysa ozaymaydi. Yo'ldan o'tib ketayotgan odam O'g'ri qisqa metrajli filmini asosiy rolida o'ynagan Jamshidbek Qo'chqorov jiyanim bo'ladi. Unga ham salom yo'llaymiz. U yigit ham xudo xohlasa kamarbasta bo'lib, hozir ozgina bo'lsa ham shogird bo'lib bo'lsa ham ishlayap turganda bir 50 ming 60 ming o'zini topganini kelib berib ketdi. Sog' salomat bo'lsin u ham. Xo'p, yana qisqa metrajli filmlar ham to'xtatmaymiz xudo xohlasa. Mana shu svetoforni o'zi ham bittasi kommentariyada yozibdi YouTube kanalimizni qaysidir bir videosida, siz qishloqni to'g'risida kino qilib yuboribsiz, aytinglar, kino qilishga arziydigan qishloq. Bizni vatanimizni har qancha bir reklama qilsak, har qancha bir nima deydi xalqqa, boshqa chet davlatlarga ham ko'rsatsa arziydigan davlatimiz bor, vatanimiz bor. Bu ona yurtimizni albatta reklama qilmasdan, ona qishlog'imizni reklama qilmasdan, uni ko'klarga ko'tarmasdan yana nima qilishimiz mumkin edi? Bundan ortiq axir xizmat qilib berolmasak, mana shu svetoforni o'rnatsak xalqimiz uchun judayam yaxshi bo'ladi deb hisoblayapmiz. Agar siz ham shunday deb hisoblaydigan, shunaqa o'ylaydigan bo'lsangiz, albatta bu videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, hamda xayriya aksiyamizda faol ishtirok eting. Mana yuqorida turuvchi masjid tomonidan keladigan o'quvchilar ham mana ketyapti, yo'ldan o'tib ketyapti. Ayrimlar yo'l beradi, ayrimlar yo'l bermaydi. O'zbekiston ko'chasidan keladiganlar ham bor. Yana Soyboya ko'chasini oxirlaridan keladigan o'quvchilarimiz bor, yoki oddiy piyodalar borki, bog'chaga, maktabga farzandini yetalab borayotgan ota-onalari ham bor mana shunga o'xshagan. Yana qo'shnilarni bolalarini ham birgalikda olib o'tib ketadi. Bir kishi ovora mana shu joydan o'tkazishga. Svetofor bo'lsa har qalay vaqtliroq bir o'rganadi. Ya'ni nimani o'rganadi u joyda? Bu joydan svetofordan foydalanishdi, yo'l qoidasi qanday bo'ladi, ayrim bir qo'shtirnoq ichidagi haydovchilarimiz borki, pechxot znak bormi batta yo'qmi, zebra chizilganmi yo'qmi umuman e'tibor bermaydiganlarimiz bor. Shunaqa farosati oliy darajada, qo'shtirnoq ichida farosati oliy darajadagi haydovchilarga yaxshi bir ko'zgu bo'lgan bo'lardi shu joyga agar svetofor o'rnatadigan bo'lsak. Agar svetofor o'rnatadigan bo'lsak, qanaqadir bir muammoli yoki bo'lmasa bir savolli holat tug'ilsa, mana shu syomka qilib turgan kameramiz orqali ham ko'rib bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Bizni qo'llab quvvatlashda davom etasizlar degan umiddamiz. Mana o'quvchilar oqimi tingani yo'q, bir tomondan mashinalar oqimi ham tingani yo'q. Ikkita kam 8 bo'lyapti taxminan, balki bundan
vahli roqdir, 5 ta kam, 10 ta kamdir, soati noto'g'ri bu kamerani. Shuning uchun soatiga ishonmaymiz, lekin sanasi to'g'ri. Hozir mana shu yigit ham anchadan beri turibdi, mana ko'ryapsizlar, o'tolgani yo'q. Atrofida yana bolachalar yana ko'paydi mana. Bular ham o'tisha olgani yo'q. Endi yuribdi hayo qaytib. Endi bilmadim, ha mana yo'l berishdi. Xo'p, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar degan umiddamiz. Biz izlanishdan shu joyga svetofor o'rnatamiz deb kuyib yonishdan charchamaymiz. Balki ayrimlar ustimizdan kular, balki bir ermak qilganlar, balki 40 million tushunga kirdimi deganlar ham bo'lishi mumkin. Agar imkoniyatim bo'lganda men o'zim shu joyga hamma pulni sarflab bo'lsa ham qo'yib qo'ygan bo'lar edim. Bunga imkoniyati borlar, ya'ni o'ziga to'q xonadonlar juda ham ko'p. Bulardan biri Xonqiz qishlog'i markaziga birinchi bo'lib gipermarket savdo do'koni ochgan Kamoliddin akamiz, To'ychiboy ota savdo markazini ochgan Kamoliddin akamizga rahmat aytamiz, tashakkur aytamiz va unga ham salom yo'llaymiz. Ilohim savdolarini barakasini bersin. Halol inson noldan boshlagan biznesni shu darajaga olib kelishdi. Ular ham albatta qo'llab-quvvatlaymiz deyishdi. Qolgan tadbirkorlarni ham qo'llab-quvvatlashga chaqirib qolamiz, chorlab qolamiz. Nafaqat tadbirkorlar, har bir inson, har bir shu joydan o'tadigan, qachondir shu joydan o'tib qolaman-ku yoki nabiram yoki farzandim shu joydan o'tadi-ku degan inson ko'nglida xayr ihsoni bo'lsa, shu svetofor masalasiga ozgina yordam qilvorsa juda ham yaxshi bo'lgan bo'lardi, xayrli ishga bir hissa qo'shgan bo'lar edi deb o'ylaymiz. Agar siz ham shunday fikrda bo'ladigan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib, bu videoga like bosishni unutmang. Maqsad tilanchilik qilib like yig'ish emas, to'g'ri tushuninglar. Xohlasangiz dislike ham bosib yuboring. Lekin agar siz like bosmaydigan bo'lsangiz, bu video YouTube bu videoni rekomendatsiyaga, ya'ni targ'ibotga bermaydi. Targ'ibot qilgani sari ko'plab odamlar ko'radi, balki tumanimiz yoki viloyatimiz hokimiga yetib borib yoki ularni bir o'rinbosarlari orqali o'sha insonlarga yetib borib, bir katta mansabdor, amaldor yoki bo'lmasa bir kattaroq, bir o'ziga to'q, boy daromadi o'ziga yetarli, o'zidan ortiqcha insonlarga yetib borib bir xayr ihson qilib yuborishar degan maqsadda like bosinglar deyapmiz, xolos. Xo'p, Xonqiz o'z kanalini albatta yiroqlashmang. Bu yog'iga xudo xohlasa jarayonni birgalikda kuzatamiz. Chiroyli bir musiqa sadosi ostida kuzatishga harakat qilamiz. Hammalaringga rahmat, salomat bo'linglar. Uzoqdagi yaqinlarim sizlar bilanman. Xudo xohlasa albatta kommentariyada so'ragan ko'chalaringni ham yo'l-yo'lakay loyihasida syomka qilishga harakat qilaman, lekin birinchi navbatga mana shu svetofor masalasini qo'yganman. Undan keyin sizlarning kommentariyadagi fikr mulohazalaringizdan kelib chiqqan holda videolarda qo'yamiz. Mana mashinada masam bekor qildi shu ishni. Shu inson ham velosipedini to'xtatib piyoda o'tib ketyapti o'ta, iloji yo'q, mana men bordi keyin. Xo'p, mana shunaqa holati bir bo'g'ilishlar, asabbuzarliklar oxirigacha davom etmasligi uchun shu joyga svetofor o'rnatish kerak deb hisoblaymiz. Agar siz ham shunaqa deb hisoblaydigan bo'lsangiz, albatta bizni qo'llab-quvvatlang. Xo'p, hammalarga rahmat, sog' bo'linglar. Xorijda ishlab yurgan va o'qib yurgan, o'sha joyda halol non topaman, oilam boqaman deb yurganlarga, ishlab yurganlarga, o'qib yurganlarga salom va tabriklarimizni yo'llab qolamiz. Sog' salomat oilasi bag'riga ko'plab pullarni olib kelishlarini tilab qolamiz. Mana shunaqa yo'l bermaydiganlar bor. Boshqa chetdagilardan xafa bo'lmasa ham bular biz o'zimizgalar ham yo'l bermaydi vaqti kelsa, lekin shu joyga svetofor o'rnatilsa ozgina bo'lsa ham mana nogironlar ham o'tadida shu joyda, mana aravachasini yetalab nogironlar ham o'tadi. Yana aniq ma'lumotlarda man dannalarda man keltirib o'tib ketaman, nechta aholi bu joydan o'tadi, nechta nogiron o'tadi, nechta avtomobil yoki bo'lmasa taxminan nechta avtomobili bor shu ko'chalarda yashaydiganlarni man albatta to'lig'icha batafsil yoritib o'tishga harakat qilaman. Hammalarga rahmat. Bu yog'iga musiqa sadosi ostida jarayonni birgalikda kuzatamiz. Bizdan yiroqlashmang. Xonqiz o'z kanali doimo izlanishda, lekin birinchi navbatda mana shu svetoforni o'rnatib olishimiz kerak. Rahmat.